Biz yaşayotgan sayyoradagi davlatlarni har birini o'ziga yarasha diqqatga sazovor maskanlari mavjud. Turfa olam, bugungi videorolikda sizning e'tiboringizga Buyuk Britaniyadagi shunday g'aroyib bir joy, aniqrog'i botanik bog' haqidagi ma'lumotini taqdim etadi. Angliyada Northumberland nomli qasr mavjud bo'lib, biz hikoya qiladigan bog' aynan mazkur qasrning bir qismida joylashgan. Alinvika bog'i dunyodagi eng xavfli va odamxo'r bog' sanaladi. Ushbu bog'da dunyodagi eng zaharli o'simliklar o'stiriladi. Bir paytlar, ya'ni qadimda Italiyada shunday usul qo'llanilgan. Dushmandan mamlakatni himoya qilish uchun eng xavfli o'simliklarni chegara hududga ekib qo'yishgan. Alinvikada ham xuddi shunday, nafaqat inson, balki butun jonli organizm uchun xavfli bo'lgan o'simliklar va daraxtlar o'stiriladi. Bog'ga kiraverishdagi ehtiyot bo'ling yozuvi ham shuning uchun yozib qo'yilgan. Bog' juda qattiq qo'riqlanadi. Ayni damda bu yerda narkotik moddalar ishlash uchun eng kerakli daraxtlar va o'simliklar ham o'stiriladi. Ammo ular faqat ilmiy izlanishlar uchun ishlatilar ekan. Bu ma'muriyatning gapi albatta. Biz bunga aniqlik kirita olmaymiz. Bog' ichiga faqat maxsus bilimga ega gid boshchiligida kiriladi. U sizga qaysi daraxt yoki o'simlik qancha vaqtda sizni o'ldirishi mumkinligini batafsil tushuntirib beradi. Bog'da hech bir daraxtga tegish mumkin emas. Bu haqiqatan ham hayot uchun xavfli sanaladi. Alinvika bog'i 2005-yilda tashkil etilgan bo'lib, ayrim o'simliklar oldiga hatto elektrli panjara o'rnatilgan. Shundan ko'rinib turibdiki, o'simlik inson hayoti uchun elektr tokidan ham katta xavf solar ekan.